mülahaza üçün hikayet. Xalifa Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Hims ahlidan ularga Baytul Moldan o'z ulushlarini berish uchun faqir miskinlar ismlarini yozib yuborishlarini talab qildi. Faqir miskinlar ismlari yozilgan maktub yetib kelgach, unda Hims hokimi Said ibn Omir ismi ham borligidan hayron bo'lib qoldi. Bu qanday bo'ldi? Hims hokimi bo'la turib, miskinlar safida bo'lsa-ya? Xalifa Hims ahlilaridan buni sababini so'radi va ular voli o'z ulushi bo'lmish barcha narsalarni faqir miskinlarga infoq qilishini, nima ham qilardim, men ular uchun Alloh huzurida javobgarman deb so'zlashini aytishdi. Xalifa ulardan hokimning biron aybi bormi deb so'radi. Ular uchta aybi bor. Zuho vaqtigacha bizning oldimizga chiqmaydi. Kechalari uni hech ham ko'rmaymiz. Haftada bir kun bizdan berkinib oladi deyishdi. Xalifa Said ibn Omir Hims hokimidan bu haqida so'raganida shunday javob berdi. Aytganlari to'g'ri, ammo buning sabablari bor. Choqtgohgacha ularga ko'rinmasligim sababi ahli oilam xizmatlari bilan mashg'ul bo'laman. Mening xizmatkorim yo'q, ayolim esa betob. Kechalari ularga ko'rinmasligim sababi esa men kunduzni xalq hojatlari adosiga, tunni esa Robbim ibodatiga ajratganman. Haftada bir kun ko'rinmasligim sababi shuki, o'sha kuni kiyimlarimni yuvib, qurishini kutib o'tiraman. Chunki meni kiyishga boshqa kiyimim yo'q. Said ibn Omir radhiyallohu anhuning javobini eshitgan xalifa, mu'minlar amiri Umar radhiyallohu anhu yig'lab yubordilar. Sahifa ijodkorlari Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov. Azizlar, hikoyamizni do'stlaringizga ulashishni unutmang. Izohlarda o'z fikr-mulohazalaringizni, tavsiya va maslahatlaringizni qoldiring. Rahmat.